Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli azizlar. Dohonasa mana navbatdagi obyektimiz. Bu obyektimiz Andijon viloyati Bo'z tumanida yangi turmush degan joyda. Ko'rib turganlardek devorlar ekstalet bo'lgan. Baquvvat, zabardast, dohonasa termoizolyatsiyasi bor, suv emmaydi, namlikni o'tkazmaydi. Xonalarimiz oldingi videolar ko'rsanglar kak termizdek qilingan. Baholasi issiqlikda zo'r ishlab beradi, rasxodam kamayadi. Pollarimiz, pollarni birazdan haqiqiy, nima desam ekan, kafelda eng tozasida, sopol, haqiqiy sopol kafellarimiz, pishiq, zo'r. Kafellarimiz bu yerimiz uklon qilinmagan, nolga olingan, baholasi supu oqsa boshqa bo'lsa artiladi bu tomonlar. Xonamiz razmeri 2x2 bo'lgan buniki. Mana shunday holatda bo'lgan. Patologimiz. Patologlarimiz dekor plastdan bo'lgan. Mana shunaqa chiroyli holatdagi patologlar tanlangan. Burchaklarimizga, ana bunaqa burchaklarimizga kapalaklarni yopishtirib chiqilgan. Kimlardir ugaloy deydi, kimlardir kapalak, hamma o'z tilida har xil nomlar. Bu yerimiz razdivorga kirganda mana to'g'riga sochiq quritgan, sochiq ilgan, mana 3-ta bog'onali beshikchamiz o'rnatib qo'yganmiz. Bu tomonlariga kiyim, yengil kiyimlar ikkisa bo'ladi. Misol uchun tahoratga keladi, shapkasini iladi, yoki boshqa ustini ikkisa bo'laveradi. Tahorat olganda mana suvlar tushib turadi. Suv, sovuq suv, hammasi bor. Keyinroq tahoratni olib mana yerda tabletka qo'yib oladi. Akkuratga bo'lib olsa bo'laveradi. Bu yerimizga mana tahorat olganda boshqa sovun qo'yib foydalansa ham bo'laveradi, sovundan. Sinistitillarimiz ham tozasidan tanlangan, ko'rib turishlar xohlasa xizmat uzoq bo'ladi. Bu tomonimizda mana bu yoq tahoratxona bo'lsa, tahoratxonaga ro'parasida bu tomonida mana shunaqa oynalari ham bor mana. Rakivina qo'yganmiz mana. Svetlari o'chib yonadi mana. Chiroyli holatda turibdi. Rakivinamiz, shkafli rakivina. Mana bunaqa tortmalari bor. Mana. Eshiklari bor. Bu yerlardan sovun, shampun, shunaqa bir yuvinish anjomlari qo'yib foydalansa bo'ladi. Oynamiz o'ziga par ushlamaydi. Svetlari bor mana. Soqol olganda bunday yuzni yoritib turadi. I soqol olishga mana bunaqa ko'rib turganlaringizdek mana shunday narsalar ham o'rnatib qo'yganmiz mana. Yosh bolalar zerikkanda bunday o'ynasa ham bo'laverar ekan. Mana. Soqol olayotganda mana cho'zsanglar bu yoq erinmay cho'zilaveradi oxirigacha. Uzun bo'lib chaqtaga olib kelib mana qolib ketgan soqollarni bu tomonini qilsanglar yaqin ko'rsatadi. Bu tomoni mana haqiqiy oynadek bo'ladi mana. Shunday qiladi. Soqollar bo'lgandan keyin chalalarni ko'rishda bitta aylantiradi deb ko'raveradi. Buni qo'yishimiz sababi o'n tagimda shkaf yotmay, mana jag'larini uzatmaydi, jag'ini cho'zmaydi. O'zi cho'zilaveradi. Soqol olishga udobniy. Mana. Keyin yana yig'ishtirib qo'ysanglar bo'laveradi. Mana bu qo'ysa ham bo'laveradi. Mana shu holatda. Ko'rib turibsizlar. Bu tomonimizda yana ikkita stakanchilarni qo'yib qo'yganmiz. Bu yog'imiz Ariston, Aysantale, Royal firmasidan. O'zi Ariston ham Royal, Ariston ham firmaning nomi, lekin bizi o'zbeklar Ariston deganda shu suv isitgichlarni tushunadi. O'zbekcha nomi suv isitgich. Royal firmaning nomi. Ikki quloqligidan mana. Hozir o'chirib qo'yganmiz buni. Ichida suvi bor. Kontrol kranlarini qo'yganmiz. Kontrol kranlarimiz bezapasligi uchun ko'rib turishlar. O'chirib yoqsa bo'laveradi. Mabodo Ariston buzilsa, remont qilinadigan bo'lsa o'chiriladi-da. Aristonni olinadi, hech qayerga bir ortiqcha ziyon zahmat yetmaydi. Pastiga kontrol kran tushirib qo'yganmiz. Bu kontrol kranimizga kir mashinani shlangi ulanadi. Xullas pastga
xolasa bunaqasiga, xolasa bunaqasiga avtomatchi mashina o'rnaydi. Bu tomonimizga kiyimga, kiyim uchun yechilka o'rnatib qo'yganmiz. Boshqa joy topolmadik xullas yechilkaga. Mana shu ma'qul, eng ma'qul joy shu yer bo'ldi. Bu yoqqa qo'ysak bo'lmaydi, razvedka bor. Bu tomonda sochilniki bor. Bu tomonda tahoratxona bor. Tepasiga yechilka o'rnatib bo'lmaydi. Buyalarimizda esa kulchatr bor. Mana bu yerda bu tomonda avtomat o'rnatilgan. Xullas bitta joyimiz shu ekan. Avtomatimiz mana. 6 ta avtomat o'rnatganmiz. 2-tasi teplipoldiki, teplipoldozni yaxshi qo'ydik, sinayapmiz. 2-tasi mana Aristonniki, bu 2-tasi kulchatr razvedka motorlariniki. Shunday bo'lgan. Bu yerimiz kulchatrimiz mana. Bunisi ichkari xonaniki. Bunisi razvedkaniki. Endi tahoratxonamizni chuqur qilib qo'yganmiz ichini xudo xolasa. Suv sachramaydi, tahorat mustahkam bo'lishligi uchun chuqur qilib qo'ydik. Mana bu yerga endi ayoq qo'yadigan ham hozir o'rnatib qo'yamiz. Endi bunisi videoga olinmaydi. Chuqur qilib qo'ydik. Chuqurligi 30 bo'ldi. Eni ichi 60 bo'ldi. Bunaqasi 40 bo'ldi. 45 bo'ldi. Hovli maza qilib bemalol tahoratni olsa bo'ladi. Qishdi kunda boshqalar. Endi bu xonamiz. Eshigimiz kichkinagina qilingan, ammo bunaqa katta eshik shart emas. Bu xonamizga kirsak, o'rda mana bunaqa dushovoy sinistitlar o'rnatilgan. Dushovoy sinistitlarimiz. Ana. Ular ajoyib holatda ishlayapti. Hammasi ishlaydi. Mana shu yerdan girovka qilinaveradi. Ana. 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 Tarat ishlayapti. Taratimiz 60 sm turadi. Ichida suv turadi, obratni hech qaytmaydi. Ajoyib holatda taratimiz ham. Burchagimizga mana bunaqa sovun shampun qo'ygani, idolovlarni o'rnatib qo'yganmiz. Bemalol foydalaniladi. Tomonimizda esa unitazimiz bor. Yaxshi unitaz. Unitazimizdan ko'rib turibsizlar. Tasavvurlar tarsida tushmaydi hech kim uxlayotganda ham mana bu vaqt. Suvlar yaxshilab yotgan. Mana shu holatda bo'lgan. Bu tomonlarda bo'lsa, sochiqqa, bilasizlar, qog'ozga. Shunday holatda bo'lgan. Bu xonamizda ham portichka bor. Portichka borligi uchun vitesga qo'yilmagan havodor kich. Portichkani bitta ochadi, havo olishadi, yopadi. Tamom. Bu yog'imizda teplipol. Teplipolimizni ko'rib tursangiz, stolkasini qilib qo'yamiz mana shu burchakda. Bog'olasa teplipolimiz o'zi yetadi mana shu xonani zo'r qilib isitib berishga. Xonamizda aytib o'tganimizdek, devorlar, patrollar 10 ming vatada utuplitr bo'lgan. Shuning uchun teplipolni o'zi zakonga isitib beradi. Hurmatli obunachilar, videoyimizda xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Bizi kanalimizni qo'llab-quvvatlashda davom etib turinglar. Like bosib, abonentga bosib, xudo xolasa qo'llab turasizlar. Bundan keyin xudo xolasa bundan-da boshqacha proyektlardagi xonmonlarni, bundan-da boshqacha bir obyektlarda ishlab, videoga olib ko'rsatishga harakat qilamiz. Kanalimizdan uzoqlashmanglar. Kanalimizni qo'llab-quvvatlashda davom etib turinglar. Videolarimizni xonmon qildiraman, xonmon qildirmoqchiman degan aka-ukalarimizga, opa-singillarimizga jo'natib qo'yasizlar. Kimda qanday savollar bo'lsa, kommentariyaga bemalol yozib qoldirishlar mumkin. Butun O'zbekiston bo'ylab ustaxona xizmatlarimiz bor. Bir oy, bir yarim oy oldin aloqaga chiqib qo'yasizlar, o'chib yozib qo'yamiz, o'chib ko'rsatamiz. Bemalol bo'lmasa aloqaga chiqib qo'yasizlar, butun O'zbekiston bo'ylab ustaxona xizmatlarimiz bor. Telefon raqamlarimiz kommentariyada, opisaniyada bo'ladi. Kirsanglar telefon raqamlarini qo'yib qo'yganmiz. Telegram, WhatsApp, ijtimoiy tarmoq, Telegram, Telegram, WhatsAppdan aloqaga chiqib olasizlar. Bir ham bo'yam chiqib olyapti, chinda endi. Pulilardan ketmasin, Telegram ochib qo'ydik. Chiqib olasizlar aloqaga. Xudo xolasa shu bo'lgan. Bu xonamiz razmerlari 222,
bo'ylari ham 220 bo'lgan bo'ylari ham. 220 mana menimcha normal deb bu 2 metrli odam bo'lsa ham 220 bo'y yaxshi. Ammo bu bo'y pastroq bo'lgan yaxshi, issiqroq bo'ladi. Tekstilchilarimizni ko'rib turibsizlar, bilasiz. Zo'r. Ular tahlildan ko'ra odamlar hozir 70-80% odam mana shu tekstilga o'tib ketdi. Tekstilet hozir eng zamonaviy varianti bo'lyapti. Zamon bilan ko'pchilik hozir ham nafas olib qoldi, shuning uchun mana shu narsalar qilinyapti. Nima desam ekan? Xullas zo'r. Hammaga yoqib tushyapti. Xizmatlar bo'lsa aytaverasizlar. Telefon raqamlarimiz qoldirilgan. Videolarimizni kanallarga, gruppalarga paylashsa qilib qo'yasizlar. Kengroq tarqalish uchun like bosib qo'yasizlar. Kanalimiz rivoji uchun obuna bo'lib qo'yasizlar kanalimizga. Xudo xolasa xizmatlar bo'lsa aytaverasizlar. Xudo xolasa mana shu endi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan men Mamatqul Muhammad Yusuf bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz. O'zingizlarga ehtiyot qilinglar. Thank you.